Rahmat aka, mana shu yana bitta sizni bir piyola choy dasturiga bir savol beraman. Shu Ibragimov haqida nimalar deysiz? Man ritm blokchi bo'lib o'tgan. Ritm blokchi mana Toyir jo'ramiz. Toyir aka Ibragimov. Ha. U kishi bilan ko'p to'ylarga yurdik. Yoq mana O'zbekiston kolxozidan, mana Qalmoqobdan. Milmoqdan u jo'ram bilan ko'p xizmatlar qildik. Mana uli bor Anvar Ibragimov. Ibragimov. U mana to'y, men u bolaga aytaydimda, sen ashulachi bu uka. Sen hali mana men hozir uni esimda qolgani, u haligi sutni qayerdan topib beray degan ashulalari bor uni. Anvarjonda. Anvarda juda zo'r aytgan. Mana hozir O'zbekiston televideniyasidan ham chiqdi, Samarqandni egallagan. Ishlariga omad Anvarni ham. Sog' bo'ling, Rahmat aka, bir piyola choy. Rahmat sizga, iloyim dunyo turgancha turing. Bitta duo qilib berasiz. Bismillah.